18 taram qo'shiniga nimishqa Yuanshao top 5 bo'lib qoladi. Yaxshimisilar do'stlar? Unda qolsa biz 3 podshohlikni yana boshlab so'zlab ketdik. 18 taram qo'shiniga nimishqa Yuanshao top 5 bo'lib qoladi. Yaxshimisilar do'stlar? Unda qolsa biz 3 podshohlikni yana davomli so'zlab ketdik. Biz oldingi filmimizda Liu Bei bilan Gong Sun Zhen'ninki birlashib 18 taram qo'shiniga qo'shilganligini so'zlagandik. Endi 18 taram qo'shini hammasi yig'ildi. Ya'ni nega yig'ildi degan vaqtda Xulaogan eg'iziga yig'ildi. Ham bu Xulaogan degan shu Loyang, ya'ni Ostonaga hujum qilishdiki, cho'qim o'tishga tegishli bir o'rin. Xulaogan degan bir sepil hamda, sepil tomda. Shu sepilda o'tib, anandan keyin Loyang hujum qilib bo'ldi. Shunga bular shu tugum bo'lgan, ham to'saq bo'lgan Xulaoganning oldiga yig'ildi. Yig'ilib bo'lgandan keyin o'zaro tunishib bo'lgandan keyin endi bularninki qiladigan bir ish bor. Nima ish degan vaqtda top 5 saylash kerak. Endi bu ishni shu Sao o'tirib qo'ydi. Ko'pchilik yaxshimisilar deb o'zini tunishtirib bo'lgandan keyin bu Sao'ni hamma tunuydi-ku. Tunishtirib qilib bo'lgandan keyin bu endi biz 18 taram qo'shini yig'ildik. 18 pasiban birga keldik. Endi bizningki qilmoqchi bo'lgan ishimiz nihoyat cho'ng bir jang qilmoqchi. Shunga bu yerda cho'qim ittifoqlashishimiz kerak. Cho'qim niyatimiz bir yerdan chiqish kerak. Buning uchun cho'qim bizga bir bosh bo'lib, plan tuzib turadigan, yo'l yo'riq ko'rsatilgan ishlarni joy-joyida ratlab maqdagan bir odam bo'lmaydi degandan keyin hammaylar bu fikr qo'shildi. Unda bo'lsa, kimni top 5 qilib saylaymiz degan vaqtda hammaylar jimmi turib qoldi. Nimishqa? Chunki hammasininki ichida top 5 bo'g'isi bor. Shuningdan buning qarab, bu uning qarab turib qoldi. Bu dal shu kichik vaqtlarimizda sinf boshliq saylagan o'xshash ish endi. Hammaylarning bo'g'isi bor sinf boshlig'i. Shunga boshqalarni saylamay o'tirib olamizda. Ammo keyindan Sao yana bir gapni qildi. Nima deydi desa, bu bizga boshlig'i odamningki cho'qim bir amaliy kuch bo'lish kerak. Undan sirt shu plan tuzalaydigan, taktik ishlatiladigan, jang qilishga moyil, ya'ni shu plan tuzish, undan keyin shu jangga haydakchilik qilishga kuch yetadigan, o'zining amaliy kuchi yuqori bir odam bo'z yaxshi degandan keyin qolgan shu pasiballar Ostonadan keyin Yuanshao bilan Yuanshu qarash boshlaydi. Nimishqa? Chunki mushlar ikkisininki amaliy kuchi eng yuqori bo'lgancha. Qolganlarninki amaliy kuchi asosan tuvanda. Endi misha qaraydigan bo'lsak, amaliyotda Sao bu yerda men hammanglarni misha yiqqandan keyin 18 taramni men misha qo'shin qilib yiqqandan keyin cho'qim sizlarga men bosh bo'lishim kerak desa bo'ladi. Ammo Sao unda qilmaydi. Nimishqa degan vaqtda Sao shuni bildi, kim top 5 bo'lsa, shu boshqalarga sat ko'rinib qolganligi. Uning ustiga top 5 bo'lgan odamning amaliy kuchi bo'lmasa, ya'ni qo'shini bo'lmay turib top 5 bo'lib qolsa, boshqalarga gap anglatamaydigan ish chiqadi. Sen ani qil degan vaqtda qilmayman deb turib olsa, hech nima deyolmaydi. Amaliy kuch bo'lmaganki qo'rqadi. Agar amaliy kuch bor, qo'shini zo'r bir bo'lib qolsa, ani qilasan degandan keyin qilmayman deb qolsa, qilmamsa deb oldiga kelib maydasiga uralaydi. Shundaqku. Demak, mushada Sao o'zininki amaliy kuchininki tuvanligini bilganligi uchun hozirgi kuchida agar u top 5 bo'lib qolsa, cho'qim boshqalarninki hujumiga uchrab qolish mumkin. Yoki bo'lmasa, boshqalar uning gapini anglamasligi mumkin-da. Shunga bu mansabni, ya'ni bu nomni boshqalarga berdi. Ya'ni kimga berdi degan vaqtda bu o'rnidan turib shu Yuanshao'ni saylaydi. Chunki Yuanshuning aksi. Undan sirt o'rnida vazir bo'lgan. Ondan Sao bilan Yuanshao'ning munosabati yaxshi uning ustiga. Kichkidan boshlab birga o'ynab cho'ng bo'lganlarda bu. Shuning bilan hammaylar bu fikrga qo'shildi. Yuanshuning aksi. Gerçi qo'shilmagan bo'lsin. Chunki buningki amaliy kuchi nihoyat zo'r. Aksidan qilishmaydi. Uning ustiga hatto buningki ba'zi bir qo'shinninki soni, egallab olgan o'rnining soni Yuanshao'dan chiqdi. Shunda bo'lgandan keyin asli men bo'lishim kerak deb o'ylaydi. Ammo hammaylar Yuanshao'ni saylagandan keyin amal yo'q, qo'shiladi.
Qo'shilgandan keyin Yuanshao mush top beshi bo'ladi, 18 taramdagi taram beshi. Undan keyin bu ancha-muncha rad qilib baqadi. Voy men buningga bulanmaydim. Men unchalik aqlli emas, men unchalik planchi emas degandek. Lekin 2-3 qatim rad qiliblam. Unda bo'lsa, men vaqtincha bo'lib turay deb bu top beshilik o'rnini bu üstüge alıdı. Bu namını öz üstüge alıdı. Ameliyatda Yuanshao'ning degan haqiqatan to'g'ri. U top beshi bo'lishga haqiqatan loyiq emas. Gerçi bu sipoy so'z bo'lsa-mu, yolg'ondan deb qo'ygan gaplar bo'lsa-mu, bevosita ma'qul deblam qilgandan ancha-muncha rad qilib andan keyin bulay deb degan so'z bo'lsa-mu, lekin haqiqatan buningki plan tuzish yoki taktik belgilash, shu qo'shinni Rətkisiliş qo'shinninki nəyə hücum qilish, avval nəyə qilish, kim nəyə, kimni nəyə o'rlashtirish degan jihatda albatta buning ixtiyori haqiqatan kamlik qiladi. Amaliyotda shu 18 taramdagi barliq odamlarning hammasini yig'sak, bu yerda top beshi bulalashqa to'shilgan yoki eng yaxshi qila oladi degan kishi ya'ni Savsav deyish bo'ldi. Chunki Savsav jang qilishga moyil. Shu 18 taram qo'shinning ichidagi 18 pasibanning ichida buningki shu taktiklari, taktik tuzishi, ya'ni yelimika deb qo'yamdik bunday yani qo'pol oladi. Yelimika anjiq. Jang qilishga moyil desak bo'ladi. Chunki jangning 9 rang, birisi jang deydi. Demak, bu 9 rangni joyiga qila olsa, ish oshira olsa, demak bu jang muvaffaqiyatli bo'ldi. Ammo bu Savsav biz boy degandek bu taramdan keyin 18 yillarninki unchalik ittifoq emasligini ham o'zininki bularni boshqarib ketolmaydiganligini o'ylab, bularga bekor dushman bo'lib qolgandan men bo'lmaydi deb o'tinib o'tdi. Shuning bilan bu yerdagi Yuanshao 18 taram qo'shinninki top beshi bo'ldi. Top beshi bo'lgandan keyin hammaylar Yuanshaoga salom qilib bo'lgandan keyin undan keyin bu yerdagi Savsav eliqi saxtiyorlikni chiqirdi. Saxtiyorlikni chiqirib, mana bu shunda saxtiyorlik bor. Men buni o'zim yozgan, podshoh yozmagan degandan keyin shuning bilan bu yerdagi pasiballar nimish bunday qilganligini so'ragan vaqtda andin Savsav deb berdi. Biz buni yozmasak, masalan, o'zimizcha yig'ilib, podshohninki hech qanday yorlig'i yo'qlar, o'zimiz yig'ilib, Dongjuga qarshi chiqsak, butkul xalq bizni balkim aksiyatchil dushman deb qilish mumkin. Chunki ular o'rnining ichida bo'layotgan ishni bilmaydi, Dongjuning askarligini bilmaydi. Podshoh yorliq tushirmasa, bizning mang'ay yo'limiz to'g'ri bo'lgan bilan xalq bizni to'g'ri tushunmaydi. Shuning cho'qim mushundaq bir nomda, mushundaq bir podshohniki yorliqini dastak qilib turib biz ish boshlasak, fuqarolarimiz bizni qo'llaydi, avomninki ra'yi bizga qarab mang'adi degandan keyin bu yerdagi taram beylikler muhammiz bu gapga qo'shiladi. Ham bu yolg'on bo'lsa-mu, bo'ladi, mushu bo'yicha mang'li deb ashuni to'q qilib turib bular Dongju bilan ilishdi. Chunki bu hammalarga foydaliqda, garchi saxta bo'lsin. Unda bo'lsa 18 taram qo'shinninki yig'ilish hikoyasi, ya'ni shu Yuanshao'ninki top beshi bo'lish hikoyasini mushunchalik so'zlab turlar. Unda bo'lsa biz keyingi filmda nima so'zlaymiz degan vaqtda Sunjan to'g'riliq so'zlaymiz. Ya'ni Sunjan u zot qanday kishi? Do'stlar, film yaragan bo'lsa, yuraklarni berib qo'yinglar, inkas rayoniga alt raqamlarni qoldirib qo'yinglar.